Muhammed Tahir Toğluqning Uyg'urlarda farzand tarbiyasi nomli kitobining davomi. Mikrofon oldida Nurjamol. 12. bob pul еңі va iqtisodchilik tarbiyasi. Boyliq ömürni xotirjam o'tkazish uchundir, ammo ömür mol to'plash uchun emas. Shayx Saidi. Ota-onalarga kundek ro'shan, besh qo'ldek ayonki, hozirgi reallikda iqtisod еңі intayin muhim o'rin o'tdi. Shuning uchunmi farzandlarning еңida ana dadadan qalsılar pul hukmi intayin cho'nqur o'rin oldi. Texi tili chiqmagan bu vaqqa bir mo'chan pul tutqizsa talaq elib chiqishni ishora qildi. Sirtqa elib chiqsa pulni cho'kim sotqichiga yoki kampir sotqichiga tanlaydi. Demisimi pul jamiyatning eng muhim qimmat o'lchami va hukmron ongga aylandi. Chunki pul еңі va hukmi o'zining jalbkorligi, sehri kuchga boyligi, qimmat yaratishdagi eng muhim vosita bo'lish roli va kishilik turmushning birdan-bir kafolatlantirguchilik roli bilan balalardan tortib cho'nglargacha hamma odamning kallasida cho'nqur o'rin oldi. Pul almashtirish vositasi bo'lishga boshlagan eng qadimgi davrdan boshlab insoniyatni ikki tabaqaga ayirganmi shu pul. Kishilarning kundalik ishlab chiqish faoliyatiga eng kuchli ishtirok qilganmi yana shu pul bo'lgan edi. Hozirgi dunyodami ellar bilan ellar, millatlar bilan millatlar, kishilar bilan kishilarning dunyodagi o'rni va ta'siri iqtisodni oldinga shart qildi. Chunki pul bo'lganda taraqqiy qilg'ili, zamonaviylashg'ili, madaniyatlik bo'lg'ili bo'ldi. İqtisodiy asos bo'lmasa yashash huquqidan mahrum bo'ldi. Kishilar hayotni xotirjam, bayojat, baxtli o'tkazman deydigan pul bo'lishi kerak. Pul bo'lmasa hech narsaga erishgil bo'lmaydi. Hatto yashashga mumkinchilik bo'lmaydi. Shu insoniyatning barliq tirishchanligi oxirgi hisobda pul tepib, boy bo'lib, turmushni bayojat o'tkazish bu dunyoning asl ne'matlaridan to'liq bahramand bo'lishdan iborat bo'lib qoldi. Pulning shunday qudratli sehriy kuchi va turtkilik roli bo'lganligi uchunla insoniyat uzluksiz holda taraqqiy qilib, hozirgi zamonaviy davrga kirdi. Jamiyatda kishilar intilayotgan, talashayotgan va kurash qilayotgan manfaat, huquq, imtiyoz va unvon qatorliqlarmi yanada insonlarning shon-sharaf, nom-atoq tuyg'usi bilan pulni markaz qilganligini hech kim inkor qila olmaydi. Bu bir taraf. Yana bir nuqtadan qaraganda, pul tepib boy bo'lish yoki kambag'al bo'lish har bir elning, millatning va har bir shaxsning yashash iqtidorini o'lchaydigan muhim o'lchamlarning biri bo'lib qoldi. Aq mushuk, qora mushuk, chashqan tutgan yaxshi mushuk degan iborami shuningdan chiqdi. Unda bo'lsa, bizning bularni eskartib o'tishimizdagi maqsad nima? Buning farzand tarbiyasi bilan nima munosabati bor? Yuqori aytganimizdek, iqtisodiy ong ijtimoiy ongning yadrosi. Unda bo'lsa, farzandlarga kichikdan boshlab to'g'ri iqtisodiy ongni yetildirish intayin muhim. Ular pulni xarjlashni bilib qolmay, pulni qanday xarjlashni bilsin. Pulni qanday xarjlashni bilib qolmay, pulning qayerdan kelganligini his qilsin. Pulning qimmati va rolini his qilib qolmay, pulni qanday topadiganligini o'rgansin. Yashashni o'rgatishda bularni bildirish intayin muhim. Yana bir tarafdan iqtisodiy ong axloqiy ong bilan bog'lanib ketadi. Pul tepish bir ish, u pulni qanday tepish yana bir ish. Pulni xarjlash bir ish, uni qanday xarjlash texmi muhim ta'lim tarbiya talabi. Biz farzandlarda iqtisodiy ongni mundaq bir qancha tarafdan yetaklash orqali yetildirish kerak deb qaraymiz. Birinchi, farzandlarni pulning qadr-qimmatini bilishga, iqtisodchil bo'lishga o'rgatish kerak. Hammalning etini sug'ar, pulni ol. Uyg'ur xalq maqoli. Jamiyatda hozir balalar oilani, ota-onalarni sho'raydigan zülük aylanib qoldi degan gap tarqaldi. Haqiqatan ba'zi o'rta va oliy maktab o'quvchilarining xarjlayotgan puli odamni cho'chitadi. Ularning o'ltirish qo'pishlari intayin katta, kiygini moda kiyim. Ba'zi oliy maktab o'quvchilari eyiq 500 yuan avatib bersa, o'qimayman, saboqdoshlarimning oldin nomus o'ldirding deb ota-onasiga besim ishlatganligini uchratdik. Ularga ukam uygundagilarning qiyinchiligini o'yla desak, ularga kimmin o'qisin deb degan, o'qitgandan keyin chidisin deb javob bergan o'quvchilarim bo'ldi. Ular xuddi ota-onasiga o'qib berayotgandek, o'qishning o'zi uchun hech qanday foydasi yo'qdek his qilamdigandi. Yana bir tarafdan nurg'un bolalar iqtisodiy qiyinchilik tufaylidan o'qish fursatiga ega bo'la olmagan. Ular bekorchilikda oilasi yo'lini olib, kun bo'yi televizor ko'rish va ma'nisiz ishlar bilan shug'ullanish bilan kun o'tkazdi. Cho'ng ishlarni qilish qo'ldan kelmaydi, kichik ishlarni qilishdan nomus qildi va yaratmaydi. Kun bo'yi tam yo'lab o'tirishga roziki, izlanib, tirishib pul tepib, kunlarni yaxshilashni o'ylamaydi. Uning ustiga qadimgilarning ruhini va hayot uchun, baxt uchun intilishlarini bo'g'ib kelgan barg'a shukr qanoat qilish to'g'risidagi targ'ibotlarning ta'siridan qutulolmagan. Islohot va bozor egaligining yo'lga qo'yilishi bilan hamma odam o'zining iqtidorini namoyon qilib, turmush va madaniyat jihatda intayin yuksak o'ringa yetdi. Biroq iqtidorsiz, qobiliyatsiz kishilar taraqqiyotning suratiga yetisholmaganligi uchun yo'l topolmay nomrodlikdan ingrashga boshladi. Turmush saviyasining o'sishi, iste'mol saviyasining yuqori ko'tarilishi bilan turmush ritmi tezlashib ketdi. Ba'zilar zo'r tirishchanlik bilan haloldan pul tepib, halol yo'liga ishiltib, shuhrat topdi. Boylar bilan kambag'allar o'tirisidagi farqning cho'ng'ishiga agishib, ba'zi harom tamoqlar pulni qonunsiz xato yo'ldan izlashdi.
Natijada zahar setish bilan minglagan kishilarni zaharlash badaliga boy bo'ldi. Ba'zilar kishilarni qaqti-so'qti qilib qo'yimchilik yo'li bilan boshqalarni qon qustirish hisobiga besh yo'lini tanlab oldi. Ba'zilar o'g'irlik, bulonchilikdagi razil yo'lga kirishdi. Ba'zilar nomusni setib jon boqishni har olmadi. Qisqasi iqtidorsiz, nabob cho'ng bo'lib qolgan bolalarning tutgan yo'li o'zini va o'zgalarni nobud qilish hisobiga jon boqish bo'lyotdi. Ular nima uchun shunday qonunsiz, razil yo'lni tanlab oldi? Ularmi bizning farzandlarimiz-ku? Ota-onalar buning tüp sababini o'ylab baqdinglarmi? Bizning kuzatishimiz va turmush tajribamizga asoslanganda, biri farzandlarimiz mukammal, atrofliq tarbiyalanish fursatiga ega bo'lmagan. Yana bir tarafdan ota-onalar farzandlariga kichikdan tortib qattiq talab qo'ya olmagan. Asldan olganda oila boshliqlari bolalarni bunday taraflardan qattiq talab qo'yib tarbiyalash kerak. Birinchi, ko'p bolalar oilada tizginsiz erk o'rganib qolgan. Bilish kerakki, erk o'rganib qolgan bolalardan vafo kelgani nihoyat oz. Bolalarga hargizmi o'rinsiz badxarjlik bilan pul xarjlashga imkoniyat yaratib bermaslik lozim. Ularga pul lozim bo'lganda, nima ish qilsam, necha pul ketadi deb surishtirish, zaruriyati yo'q narsalar uchun pul xarjlashni to'sish lozim. Ikkinchi, bolalar hargizmi sizlarni tugamas xazina deb his qilib qolmasin. Ular oilaning qiyinchiligini bilsin. Boy bo'lsanglarmi, shu pulning beshida kuyayotgan o'tni his qilsin. Uchinchi, farzandlarni uyning iqtisodiy ishlariga qisman aralashtirish, ushaq-tushak narsalarni elib kelishga buyurish, pulni hisoblab berib, shuni yetkazib xarjlashga buyurish lozim. Kelgandan keyin pulni qanday xarjlaganligining hisobini olish, arzon muvofiq olgan bo'lsa maqtaj, qimmat olgan bo'lsa majbur olg'il bo'ladi deb tushuncha berish lozim. Dadam meni boshlang'ich maktabda o'qiyotgan chog'larimda bozordan ko'ktat, go'sht qatorliq lozimliklarni elib kelishga buyurdi. Men ba'zida dadam meni arzon olsan deb maqtsin deb, yenimdagi 1-2 mo'jam pulimni olgan narsalarga qo'shib o'tdim. Bu jarayonda menda uy bilan mening manfaatim o'tirsida bir xil o'rtoqlik paydo bo'lgan ekan. Shunga menda uyga kuyinish, ailening iqtisodini o'zimning iqtisod deb qaraydigan ong shakllangan ekan. Men sal cho'ng bo'lganda dadam menga, "Balam, odam har qanday ish tuttirib qo'ysimi, ancha afsuslanmaydi. So'da ishi tuttirib qo'ysa, bek afsuslanarli ish" degan. Chunki bir narsani bir qo'y arzon olsang ko'ngling xush bo'ldi. Bir qo'y qimmat elib qolsang ko'ngling yarim bo'ldi, deydi. Yana sodada talishib, tortishib elish savob deydigan. Shunga men arzon pulliq narsa bo'lsa-mu biror mo'jan arzon elishga tirishatdim. Chunki dadam askartib, "Balam, 2 pun pul bo'lmasa, bir qop sarang setib olg'il bo'lmaydi. Sarangi bo'lmasa, o't yoqqil bo'lmaydi. O't bo'lmasa, uyda oshmi pishmaydi" degandi. Bu mening balaliq chog'larimda pulning qiymatini va ruhini bilishimga bo'lgan dastlabki darslik bo'lgan bo'lsa kerak. Men hozirgacha cho'ng oilam bilan o'zimning kichik oilamni boshqa deb qaramayman. Bizning oilada butun bir tuqqanlar hozirgacha sening mening deydigan ayrimchilikni qilib boqqanimiz yo'q. 4. Bolalar qurbi yetadigan chog'dan boshlab oilaning iqtisodiy ishlariga hamkorlashsin. Ular ta'til mezgilidan, dam olish kunlaridan foydalanib bo'lsa-mu, uydan biror javr o'rik, uzum, shaptilga o'xshash narsalarni bo'lsa-mu, chiqib sotsin. Bo'lmasa imkoniyat beradigan ishlarni bo'lsa-mu qildirib, 1-2 qo'y pulni daftar, sumka ilishga ishlatkizib, ularning mustaqil yashash ro'yiga ilhom berish lozim. Bu ularning pulning qanday keladiganligini, nerdan keladiganligini his qilish fursatiga ega qildi. Men xil bayashat oila cho'ng bo'lgan. Shundadimi men ta'til mezgilida kesak qo'yib pul tepib uyga keldim. Uyda eshib-teshib turgan o'tin bo'lsa-mu, dadam meni o'tinga va'datdi. 3 kecha kunduz yo'l yurib elib kelgan bir har o'tinni 30 qo'ylarga sotdik. Bu menga pulning nerdan keladiganligini o'rgatgan. 5. Pulni bolalarni jazolash va mukofotlashdan vositasi qilib olish va shuning odatlantirib qo'yish xato. Bunda bo'lganda bolalar haddidan ortiq pulga cho'qinadigan xato unum berib qo'ydi. 6. Bolalarning cho'ng kichikligiga qarab, ularda doim bir moddan tartib 10 qo'ygacha pul bo'lishga kafolatlik qilish lozim. Ulardan "Yeningda pul bormi?" deb so'rab turish lozim. Agar yo'q desa to'liqlab berish ham yenidagi pulning nimaga ishlatganligini surishtirish lozim. Bu bir tarafdan jiddiy pul lozim bo'lsa, boshqalardan pul qarz oladigan odam yetildirilishning oldini olg'il bo'ldi. Yana bir tarafdan pul uchun nashoyon ishlarni qilib qo'yishdan saqlang'il bo'ldi. 7. Bolalarga kichikdan boshlab pul iqtisod qilishni o'rgatish kerak. Hech ayamlarda bolalar ko'proq pulga ega bo'ldi. Ba'zi chog'larda 100 qo'y pulni bir yo'lda xarjlab tugutdi. Bunday o'rganib qilish bakmi xatarlik. Men bu ishda bunday bir chora qo'llandim. Bolalarga pul iqtisod qiladigan sanduq qilib berdim. Ular iqtisod qilgan pulga o'qish materiallarini sotib oldi. 8. Oilada hargizmi osh taomlarni isrof qilishga yo'l qo'ymaslik. Buningda ota-onalar o'lik bo'lish kerak. Uyg'urlarda nonni dasi yomon bo'ldi degan gap bor. Shunga cho'nglar yer yuzida biror parcha non tashlandiqlarini uchirtib qolsa, elib yonchiqqa solib qo'ydi yoki dasimaydigan yerga ilib qo'ydi. Bolalarga bir qacha oshqan oshni yundixonaga to'kishga buyursangiz, u bola bara-bara qazonlab to'kishga boshlaydi. Bo'lsa maqsadli holda bolalarni bir vaqt tomoqdan qo'yib boqinglar. Bumi ularning nonning qadrini bilishga turtki bo'ldi. 9.
Balalarning kiyim-kechak va oyog'i yirtilib ketganda biror qatim yamab kiyish o'rgatish kerak. Har qancha boy bo'lsangiz shunday qiling. Unda bo'lmaganda ular cho'ng bo'lganda biror qatim yuvilgan yoki ozroq oqarib qolgan kiyimni kiyishdan nomus qilib, tashlab o'tadigan bo'lib qilish mumkin. Nasihatdan namuna. Balalarga kichikdan boshlab iqtisodchilikni odatlantirish bilan birga, ularning Qur'onga yetishiga ergishib, bu vaqtdagi turmush haqiqatlarini tushuntirish, pul topishning yo'llari to'g'risida nasihat qilib turish intayin zarur. Balam, turmush tirikchiligi pulsiz o'tmaydi. Biroq pul degan osmondan tushadigan narsa emas, yoki uni yerga terib oldigan qo'noq, bug'doy emas. Uni xili zo'r ajr mehnat bilan, qo'l ishlatish bilan qo'lga keltirgan bo'ldi. Bir non yeyish uchun bir nonga loyiq ajr qilish to'g'ri keldi. Bir yuan pul bo'lmasa, bir kun och qoladigan ish. Biroq qora emgak bilan turmush maishatini qurg'ul bo'lmaydi. Hozirgi bozor raqobatida qobiliyatsiz, iqtidorsiz odam hargiz iste'mol saviyasiga yenisha olmaydi. Balam, turmush ritmi bak tezlashib ketdi. Raqobat intayin kuchli. Hamma odam pul tepish, yo'l izlashdan qo'ydi. Bekorchilik odamni kerakdan chiqarib o'tadi. Cho'ng ish bo'lsin, kichik ish bo'lsin, ishning o'gi yo'q. Gap har qanday bir ish sanga non beralsa, u ishdan voz kechgulik emas. Bir shart shuki, bir ishning beshini tutib, shu ishning ahli bo'lgan. Bir ishga haqiqiy aqida qilib, muhabbat bilan kirishsang, muvaffaqiyat darvozasi sang ichiladi. Suv ustidagi ko'pikdek laylab yursang, kichkin to'lqinga bardoshlik berolmaysan. Har kimning yo'li o'zi bilan birga bo'ldi. U ish shularning o'ziga mos keldi. Qilayotgan ishing o'zingga mos kelganlik uchun shu ishdan non tepib yeyalaysan. Tabiatingga munosib kelmagan ish sanga munosib kelmagachkila, sanga non bermaydi. Balam, jamiyatda ishning cho'ngchiligi muhim emas, eng muhimi qaysi ishni qilgan bo'lsang, shuningdan natija yoritishda. Natijasi noma'lum bo'lgan yerga qadam bosma. Bayoni ma'lum bo'lmagan yo'lda yurish va qirg'iq ko'rinmaydigan daryoga o'zini urish aqlli odamning ishi emas. Oyga chiqmaydigan xam tama va natijasiz quruq agarlarning zanjiriga band bo'lib qolmagan. G'am qayg'uni sabrsizlikni ozroq qilib, chora tadbir ustida ko'proq o'ylash lozim. G'am qayg'u, g'azab va ochiqlanish tafakkur yo'lini itidi. Tadbir tulparingga yugan soldi, zehningni kerakdan chiqardi. Natijada shu g'am qayg'uning asir bo'lsanda, shu ishni boshqa elib chiqolmaysan. Sen hargiz zamondan, sharoitdan ag'ranma. Bahoni ko'rsatish o'rin qobiliyatsiz odamlarning ishi. Pul topganlarmi mushu zamonda, mushu makon yashayotdi-ku. Ularni dastlabda ishni eng oddiy ishlardan boshlagan. Har qanday ishning tunji qadamini ilish tasrak bo'ldi, biroq tunji qadamni bek o'ylab besish to'g'ri keldi. O'zing topgan yo'ldan yaltayma. U andaq ishni qilib pul topibdi, bu munda ishni qilib pul topibdi degan gaplar bilan boshqalarni do'rab, non berayotgan ishingni tashlab qo'ysang, nisiyini deb naqddan quruq qoldigan, yaqindagini yalayman deb ilkingdagidan quruq qoldigan ish bo'ldi. Qanoatsizlik qilma, qobiliyatingga qarab yo'l tut. Hamma ish orzudek, xiyolingdek bo'lishni tayin. Biror o'ng'ishlik uchursang umidsizlanma. Niyatni yomon qilib oyga chiqmaydigan ishlarga tavakkul qilma. Bu dunyodagi ishlar hargizmi odamning tilagi va orzusidek bo'lmaydi. Odamda ozroq qanoat bo'lmasa, baxtlik bo'lg'ul bo'lmaydi. Bir kishi uy silish uchun tam etmoqchi bo'lsa, tamga xishni chak bostirib qo'yishga to'g'ri keldi. Agar xishni parchalmay tamni tuzayman deb tam qo'pirayversak, butkul yer shariga tam edishga to'g'ri keldi. Hargiz bu chakni to'ldirish imkoniyati yo'qdir. Agar tamni butunlamakni o'ylasak, chorasi shuki, xishni parchalab chakni to'ldirish bilan plandagi tamni ko'ngildagidek bitirib chiqalaydi. Navoiyning bu misoli kishilarga insof qilish ma'nosida aytilgan. Lekin odamning mohiyati qanoatsizlikdir. Qanoat qilmoq qo'ldan ish kelmaydiganlarning odati. Bo'londa o'tirib tirnoq tatlamoq bekor talab, o'rinlarning saodatidir. Balam, fursat degan cheqinga o'xshash tez o'tib ketadi. Uni g'animat bilish, o'tib ketadigan umrda chaqqonlik bilan hosil olmoqning tirishchiligini qilmoq lozim. Chunki odam qariydi, kasallik bilangni mushchaytidi. Put qo'lda mador uzildi. Bu chaqda xalqning qo'liga qarab qolgandan o'lgan afzal. Qo'lingda pul bilan bo'lmasa, hatto baldirining oldida e'tiboring bo'lmaydi. Quruq qo'l odamdan hatto do'stlar qochadi. Odam o'lmaydigandek mehnat qilib pul tepishi, at o'lib ketadigandek kishilarga yaxshilik qilish lozim. Balam, quruq ma'nisiz ishlar bilan umringni o'tkazma. O'zing qilayotgan ishning qimmatini bilib qil. Bo'lmasa, go'har so'zib misqil oldigan ahmoq g'avg'oslardan bo'lib qolsan. Hikoya qilinishicha, Umma daryosining sahilida yashaydigan bir savdogar savdo uchun daryo sahiliga boradi. U javohir uchun g'avg'oslarga bir necha dirham pul beradi. G'avg'oslar beshini tuvan qilganicha suv ostiga sho'ng'ib, 100 minglarcha jafo mushaqqat bilan daryoning tagiga yetadi. U yerdagi sadaflarni elib chiqib, savdogarga beradi. Sadafning ichidan yo ushoq unchilar chiqadi yoki bo'lmasa biror cho'ng go'har tepilib qoladi. Bunday go'harlar shohlar tojining shan-sharpi bo'ladi.
Lekin u g'avg'oslarning oldig'ini ozg'in ish haqidan iborat edi. Savdogar shu qadar qadr-qimmatli boylarni qo'lga tushirgan bo'lsa-mu, lekin g'avg'oslarga biror ikki yarmoqdan pul berib bo'ldi qiladi. G'avg'oslarmi buning rozi edi. Afsuski g'avg'oslar garchi go'har marvoyatlarni tunisimu, o'zlarining nimani berib nimaga erishayotganligini o'ylabmi qo'ymaydi. Balam, har qanday bir ishni qilishda uning san qanchalik manfaat yetishini o'ylamay, uningga qanchalik mehnat tarang singdiganligini o'yla. Bir yil ajr qilib, oxirida quruq qo'l qolgan ish uchun umringni zoya qilma. Balam, pul topman deb hargiz nopok yo'lga kirmagin. Xiyonat yo'lini tanlamagan. Pul mol dunyoni deb insoniy qadar qimmatini xor qilsang, butun ta'alluqotingni sarf qilibmi obro'yingni qaytarib olmaysan. Bir umr ajr qilib tiklagan qadar qimmatni ozg'ina mol dunyo uchun yakson qilgan odam aqlsiz odamdir. Boshqalar bilan bo'lgan ilm birimda siliq va to'g'ri bo'l. Odamgarchilik yo'lini tutib boshqalarni xursand qilki, o'z manfaating muddaosida boshqalarni o'rinsiz ranjitma. Ko'p kishilar ozg'in manfaat uchun do'stlik o'lini ling'ishtirdi. Ilm birimda hech qanday kishiga yolg'on so'z qilma. Quyruq ko'rsatib o'pka satma. Saxtipazlik keyingi yo'lingni to'sib qo'ydi. Yog'och qozon bo'lib qolsan, insofsiz bo'lma. Bahoda bitishgandan keyin arzimga ishni bahona qilib talash tartish qilma. To'g'ri siliq rost so'zlik bo'lsang, sen bilan aloqa qiladigan kishilar ko'paydi. Ilm birim deganda xaridorlik odam ravoj topadi. Xaridorlaring sendan qochsa, ingak yo'lab chivin qurib o'tirish to'g'ri keldi. Jafoliq saxtipazlik bilan undirib olgan foydangdan keyingi ziyoning ko'p bo'ldi. Ilm birimdan faqat o'zingning foydasini ko'zlama. Sen bilan muomala qilishgan kishilarning manfaatini o'yla. Ularmı az to'la foyda olsin. O'z foydangni deb boshqalarga ziyon yetkazsang, oz yegan ko'payadi, ko'p yegan nima yeydi degan qoidaga xiloflik qilgan bo'lsan. Yomon molni yaxshi deb boshqalarga taqma. Buning ziyinini topgan foydangdan ziyoda bo'ldi. Har qachon xiyonat qilish fikrini ko'ngling keltirma. Tarozida durust bo'l. Savdo qilmoq bo'lsang, hargiz boshqalarga pul qo'shib sherikchilik yo'lini tutmagin. Bo'lmasa qizil mag'zing pushaymanda zafran bo'ldi. Odam degan o'xshash bo'lmaydi. Sen bilan sheriking o'tirishga munosabatmi bir xil bo'lmaydi. Mubodo oranglarda yirikchilik sodir bo'lib qolsa, orada ko'ngilsizlik paydo bo'ldi. Ko'ngil araming buzildi. Agar birlashib tijorat qilmoq bo'lsang, sinalgan, durust, lilla odamni tepib birlash. Lekin orada hisobot nihoyat aniq bo'lsin. Do'st rost, hisob rost degan aqidani yodingdan chiqarma. Badgumon bo'lib oraga so'g'uqchilik solma. Balam, agar mablag'ing yetarli bo'ladigan bo'lsa, yaxshi istiqbolli ishlarga yuraklik dasmi silib, yangi mahsulotlarni ishlab chiqargin. Boshqalarning hammolligini qilish hargiz tijorat hisoblanmaydi. Bugungi dunyoda tijoratning istiqboli uzluksiz yangi mahsulotlarni ishlab chiqargan tarafda bo'ldi. Yana bir tarafdan nurg'un odamga manfaat yetkaza olmaysan. O'zingning foydasi natijasi eshib boradi. Elib satda tijoratning oxiri chiqmaydi. Bugun bo'lsa atisi yo'q, bugun foyda olsang atisi ziyon. Balam, tejashlik bo'l, hargiz isrofxo'r bo'lma. Yanglar, ichinglar isrof qilmanglar degan aqidani unutma. Shuncha ajr qilib topgan pulni harom xarjlash, ma'nisiz, ahamiyatsiz ishlar uchun sarf qilish, shamolga so'rish aqldan ozgan kishilarning ishi. Shuncha ajr qilib topgan halol pulni haromga xarjlash, ma'nisiz, ahamiyatsiz ishlar uchun sarf qilish, shamolga so'rish aqldan ozganlarning ishi. Bir nonni xarlasang, bir kuni shu nonning xorliqini tartasan. Bir qo'y pulni behuda isrof qilsang, bir kuni shu bir qo'yning xijolatini tartasan. Yuqori martabaga chiqish nihoyat mushaqqat bilan qo'lga keldi. Lekin xorliq martabasiga tushish nihoyat oson. Bir nonning qanchalik ajr badali keladiganligini bilsang eding, isrofxo'rlikni hargiz o'zingga ravo ko'rmas eding. Sen buguningni o'ylama, atangni o'yla. Sen hozir bizning'u bor deb bizga yo'nib olsang, mustaqil o'yinchoqlik bo'lganini naqilsan. Kuniga 1 yuan pulni tejasang, 1 yil 360 yuan pulni tejaysan. Kuniga 1 qo'y pulni isrof qilsang, oxirida qarzga bo'g'ilsan. Qarz degan ko'tarmak mushkul bo'lgan eg'ir yuk balam. Qo'lingga pul tushganda challada ot chopma. Pallakning chaqi aylanib xorliq qilganda pushaymondan boshqa chora yo'q. Baxt degan tutishni bilsang, sana qut atadi. Tutishni bilmasang, darhol sendan yuz o'riydi. 2 yuan puling bo'lsa, 1 qo'yni xajlab, 1 qo'yni tejab qo'ygan. Donalar aytgan, do'stingning oldiga muhtoj bo'lib borgandan dushmaningga qoldirganing yaxshi degan ibratni unutma. Agar har bir kishiga hushyorlik va ishning oqibatini ko'rish quvvati nisb bo'lmagan bo'lsa, uning qo'lga keltirgani uzun o'tmay talafot va bulang-talangga ketadi-da, uning o'zida hasrat va nadomatdan bo'lak hech narsa qolmaydi. Balam, badxajlikning shakli har xil bo'ldi. Buning birinchisi havoyi havasga xarjlagan puldir. Ikkinchisi ichimlik va chekimlik uchun xarjlagan puldir. O'zingni xor qiladigan ishlarga pul xarjlash beg'arazlikdir. Uchinchi, manmanchilik cho'nchilik qilib o'zingni ko'rsatish uchun xarjlagan pulning oxirimi sana xorliq to'nini kiygizdi. Har qanday ishda o'tirhol yo'l tutgan yaxshi. Mehmondorchilik ishida mushundoq.
Hikoyat. Bahram Gur degan podshoh bir kuni o'g'irlashga chiqdi. U bir qulunni qo'g'layman deb o'z lashkarlaridan yiroqlashib ketdi. U qo'g'la oxiri bir mahallaga yetib keldi. Bu yerda bir qancha chidir o'yli kishi bor edi. Bu chidirlar qishida bir daraxt bor edi. Bahram Gur shu daraxtning soyasiga kelib otdan tushdi. Ondan chidir egalaridan 3 kishini tepib, "Men hozir sizlarning mahallaga mehmonman. Ma'zi bo'lsa achqib men mehmon qilinglar. Men sizlarning yordaminglar bilan qursqimni ozroq to'qlab olay", dedi. U chidir egalaridan biri haddidan ortiq bexil va himmati past kishi edi. Shunga u shohning ehtiyoji va iltimosiga qilch pisand qilmadi. Yana biri haddidan ziyod isrofxo'r va buzib chachgan kishi edi. Shunga u kishi Shoh Bahramni mehmon qilish uchun bir qancha qo'yni o'ldirib, katta ziyofatga tayyorlik qilishga boshladi. Biroq u kishining asl taomlari tayyor bo'lib bo'lguncha ochliq azobi Shoh Bahramning mingisidan tutun chiqaryapti. Bu kishining katta noz-ne'matlari bugun pishadigan emas edi. Biroq yana bir kishi nihoyat aqlli, donishmand odam edi. Uningga aql parosati yo'lboshchi bo'ldi-da, Bahramni o'z chidiriga boshlab, uning oldiga darhol bir necha non bilan bir oyoq qatiqni olib keldi va shohni mazaga taklif qildi. Bahram mazadan to'yg'anak yeb, betoqatlik va ochliq azobidan qutuldi. Rohatlanib bir oz orom oldi. Bahram Gur bir ozdan keyin maza qo'ygan kishiga nihoyat ko'p oltin kumush berib uni maqtadi. Ko'ngli past bexil kishining dakkisini berib uni sagitib qo'ydi. O'rinsiz buzib chachgan isrofxo'r kishiga haddi hisobsiz ta'na va kinoyalarni qilib, uning buzib chachgan mulkini to'lab berib qaytib ketdi. Sen bu 3 kishining ahvolini selishtirib ko'rgin. Ularning o'tirisida qanchalik farq bor? Shunga balam 10 qo'y bilan bitirishga bo'ladigan ishqa 20 qo'y xajlash, 100 qo'y bilan yaxshi mehmon qilg'il bo'ladigan mehmonni 200 qo'y xajlab mehmon qilib, qolganini yunda ozg'iliga to'kish to'liq nodonlik. Uyg'urlar farzand tarbiyasi nomli kitobning 12-bobining 1-qismi mazmuni o'qib tugatildi. Davomi davomli huzurlar bo'ldi.